Favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish maqsadida joriy yilning 1-martidan 1-aprel kuniga qadar favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi etib belgilandi. Shu asosda Sariosiyo tumanida o'quv amaliy mashqlar tashkil etildi. Hozir shu haqda. Tuman mas'ullari tomonidan hududdagi ijtimoiy soha obyektlarida, qurilish ishlari amalga oshirilayotgan ko'p qavatli binolarda hamda aholi gavji maskanlarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar, favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday holatlarda qanday harakat qilish bo'yicha o'quv mashqlari o'tkazilib, profilaktik targ'ibot tadbirlari amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan Shahrobod mahallasida qurilayotgan ko'p qavatli uylarning qurilish jarayonida ishchilarning yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilishi, favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakatlanishi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Shu bilan birga Bog'obod mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Hazrat Mavlaviy jami masjidida o'quv amaliy mashq ham o'tkazildi. Sariosiyo tumanidagi qurilish obyektlarida doimiy ravishda profilaktik targ'ibot ishlari hamda qurilishda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olish borasida doimiy ravishda profilaktik targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Sariosiyo tumanida qurilayotgan Yangi O'zbekiston massivlariga kelib, quruvchilar bilan birgalikda targ'ibot ishlari olib borildi. Va ularga yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilish bo'yicha tushunchalar berildi. Inson hayotida uchrab turadigan kutilmagan holatlarga oldindan tayyor turishi va har qanday vaziyatda to'g'ri yo'l tutishi orqali o'zining va yaqinlarining hayotini saqlab qolishi mumkin. Tadbirlardan ko'zlangan maqsad, muddao ham shu asada.